Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Hozir men xakerlik o'yinini o'ynayapmiz. Demak, bizda Minecraft haqida savollar berilyapti, biz javob beryapmiz. Demak, bu albatta temir golem. Demak, bizga 30 ta bitcoin berildi, kripto bitcoin. Demak, buning anaqasi nima endi bu? Pillager. Ya, noto'g'ri ekan. Wedding trader ekan. Demak, bu donkey, eshak bu Minecraftdagi. Albatta 30 kripto. Qani, bu qanday mod? Demak, bu modning nomi zombi anaqa. Bunga nima bo'lyapti? Ha. Ha, bo'ldi. Bunga, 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 buni, bunga. Aha, bo'ldi. Bu zombi pillager. Demak, 10 kripto valyuta berildi. Bu kim? Bu Minecraftdagi qo'y. Demak, hak. Ya'ni kimdandir hozir pulini o'g'irlayman. Mohinur, uni paroli. Bu mening parolim-ku. Yo'q. Mana buni. Qani, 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 qani? Yo'q, yecholmadim pul. Bu nima? Albatta bu quyon, rabbit. Так, 50 kripto. Bu nima? Zombi bilasiz, husk bu. Qum zombis. Bu nima? Fish, bu baliq. 10 kripto. Bu nima? Bu Vex da, to'g'ri, Vex. Men Minecraftni zo'r bilaman. Bu mule bo'lsa kerak, chunki bu ana eshak bilan anaqani chakishgan versiyasi. Bu skeleton, skelet. 50 kripto. Bu esa villagers, mana villagers, ya'ni qishloqlar bular. Bu nima? Bu endermit. Endermit bu. U ikkita 712 kripto valyuta. Bu nima? Wither skelet bu. 30 ta kripto. Hozir men pul to'playapman. Bu nima? Bee, ariq. Ariq deyman, ari. Bu nima? Bu fish, clown fishmi? Bu a, puffer fish ekan nomi. Men buni bilmayman. Bu nima? Goat, ya'ni qo'y, yangi versiyada qo'shilgan. Bu pig, cho'chqa. Hech narsa. What the fuck? Xo'sh, bu nima? Bu hoglingda, hog. Nima bu hogling ku? Zombi pigmi? Hog. Panda. Так, 30 ta kripto hozir ketyapti. Так, bu Droventmi? Да, to'g'ri, Drovent. Hech narsa. Bu nima? Bu bo'rilar. Aslida it bo'lishi kerak. Bu pig, yo'q, piglin brute. Bu oddiy piglin. 2586 ta kripto, ya'ni bitcoin. Bu nima? Magma kub bu. Magma kub. Magma emas, magma kub. Bu nima? Fish, akselot bu. Akselot. 30 ta kripto. Bu nima? Witch, sehrgar. Bu nima? Bu oddiy zombi. Bizni har doim vazifasi bizni asabimizni buzadigan anaqa. Bu zombi anaqa. Bu nima? Hammasiga bosishga ulgurishim kerak. Bilmasa bosib yuboraman. O, hak. Kimni hak qilarkanmi? Miss. Sening Pizza Kingmi paroli? Qanaqa? No, paroli buni qanaqa? Men qayerdan topaman? Bu cat, bu cat. Yana hak, yana hak. Mohinur degani hak qilamiz, hozir barcha pullarni yechib olamiz. Agar uni mana buni. Mana shumi parol? Yo, my god! 45 bitcoin yechib oldik. Bu bizni har doimgi asabimizga tegadigan o'zimizni creeper. Yana hak, yana hak, yana! Namcha hak bo'lyapti. Albatta videoga like bosing. Bu anaqasi to'g'rimi? Yo, noto'g'ri. Videoga albatta like bosinglar va bizda shu yerda videomiz tugadi. Bu Enderman.